Ey, kampir. Ana chop turgan kuyoving keladi. Ushlab tur, ushlab tur. Ushlab tur. Ha, qayerda? Ha. Ha, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Charchamayapsan? Alaykum assalom. Ko'prak a? Ha. Ertalabdan a? Ertalabdan gazini berib ishlashini qara, qanaqa ishlayapti. Aha, men kelganim uchun ishlayapti. Bo'lmasa gazni beradi-ku. Ey, kishi bilan nima demoqchisan endi? Ha, nima bo'ldi? Ilon chaqdi, ay, ilon chaqdi. Ay, ilon chaqdi. Voy, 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 ilon chaqdi. Voy, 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 ilon chaqdi. Ilonni ham, ilon chaqar ekan endi. Ilon chaqdi. Ya, ya, ya. Ey, ey kuyov. Ha, Ha, nima qilyapsan? Nima izlayapsan u yerda? Ilonni qidiryapman. Voy, ilonni nima qilasan? Ilonga hech narsa qilmaganmikan, ko'ryapman. Ya. Sen lashshaqni. Ha, qaynona. Ishlaysiz, ishlaysiz. Qiz ham sizga o'xshab ishlasa qani edi ertalabdan. U faqat kechasi ishlaydi. Ha, o'ling ha, kuyov, o'ling ha.